Kelinjon, ertaga gapim bor edi. Kam xarjgina, yumshoqqina, mazali va barakali chiqadigan desert tayyorlashni bilasizmi desa qaynonangiz? Albatta, oyijon deb shu retsept bo'yicha tayyorlab ko'ring. Juda ham mazali chiqadi va kam xarjgina. Tuxumlarni ketma-ketlikda chaqib olamiz. Ketidan shakarni ham solib ko'pirtirib olamiz. Salatoviy yog', qatiq va unni elab solamiz va vinchik yordamida aralashtirib, ketidan gollandskiy kakaoni ham solib, oxirida bitta massaga kelgandan keyin razrxitilni solsanglar, baland bo'lib ishib chiqadi. Oldin baland gradusda, keyin pastroq gradusda pishirib olasizlar. Keyin sifatli musaffo saryog'ini mikser qilib, iriska molokoni solib, ketidan qaymoq solib mikser qilib olamiz. Kremimiz tayyor bo'ladi. Oralarini kremlab olamiz va bir kun yumshatish uchun o'rab qo'yib qo'yamiz. Tayyor bo'lgandan keyin choylar bilan olib ko'rsanglar shunaqa zo'r ketadi-yu, duolarni tagida qolib ketasizlar. Mani sahifamga obuna bo'lib qo'yish esingizdan chiqmasin. Aynan shu videoni istoriyaliga qo'yib, mani va Musaffo Uz brendini atmetka qilsanglar, sizlarga Musaffo Uzdan chiroyli setlar chiqarib beramiz. Yutuq egasini eng ko'p atmetkalardan aniqlaymiz.